assalomu alaykum, ustoz, talya xalaba. Menda qo'rquv, hayajon, kuchli, hatto o'zimni boshqara olmay titroq bosadi. Buni yengish uchun nima qilish kerak? Javob uchun rahmat. Qo'rquv bo'lsa, men sizga ilohiy himoyani tavsiya etishim mumkin. Ilohiy himoya bu ko'zingizni yumib, o'zingizni energetik sharni ichida tasavvur qilasiz. Xuddi energetik shar bor va siz shu energetik sharni ichidasiz. Tasavvuringizni 1 minut ushlab turishingiz kerak. Ya'ni ko'zingizni yumasiz va 1 minut o'zingizni energetik shar ichida tasavvur qilasiz. Va bu energetik shar Allohning himoyasi, ilohiy himoya ekanligini ongingizga singdirasiz. Ongingiz ishongandan so'ng qo'rquvlar chekinishni boshlaydi. Yana bundan tashqari bizning tabiblik kursimizni tugatgan tabib o'quvchilarimizdan o'zingiz uchun chuqur sessiya olsangiz ham bo'ladi.